Nimaga bormayapsan? Pulim yo'q. Kamolbom aytyaptilar, puli yo'q, Guli aytyapti. Qizlarjonlar, manda hozir shunaqa hayajonli kun bo'lyapti. Nimaga desanglar, Hokan Traveldan biza Bali bilan Malayziyaga o'rtoqlarimiz dam olishga ketyapmiz. Bitta oramizda Sevara Life kam bo'lib qolgani uchun man bormayman, u yoq bu yoqda bahona qilganicha man unga tur sovg'a qildim tug'ilgan kuniga. O'rtog'imiz qatorimizdan kam bo'lmasin. San borayotganingga juda ham xursand bo'lyapmiz. Sevara, seni juda ham sevaman man. Kamolbom aytdilar, uchastka oldilar. Rostdan uchastka olish oson emas. Ну, man Sevarani tug'ilgan kuniga Bali sovg'a qildim. Dadika sanga sovg'a qilyapti. Gapirib qo'yinglar. Tug'ilgan kuningizga, ha? Jindiroqmiz. Yo'q, beryapti-yu. Voy, tongingiz ketgan. Rost, Tushunsanmi, dahshat, jon. Erimanmi deng? Erimanmi deng? Xursand bo'lish kerakmi? So'ralganmi? Man qildim. Qaranglar, lekin prank qilyapti. Voy, xudo urib Qara ketsin mani. o'qi. Xudo urib ketsin. Qasam ichtirma, bolam. Qasam ichtirma mani. Jinnimisilar? Voy, boshqa gaplar ham bor, rahmat. Rahmat. Nima olishni Shokda, shokda bu. Hech qachon bunaqa qimmatbaho sovg'a olmaganman. Tabriklaymiz. Mazza qilib, o'rtoqchiligimiz yo'qolmasin, birga mazza qilib kelaylik deb. Yo'q, man chin ko'ngildan. O'tgan kuni yo'q edi, kecha keldi. Серьезно. Серьезно? Hozir yig'ilib shuni prank qildinglar. Bizdan man katta narsa so'ramagan. U berdi, biz emas. Man ham qo'shdim $1. Man siz qatorimizda kam bo'lma dedim. Menga o'rtoqchilik tug'ilgan kuningga подарка. Yo'q, man lekin qaytara olmayman. Qaytarma menga. Iflos qaytarma. Bo'ldi. To'g'risida. Bilaman, u qimmat. San bizlar qatorimizdan kam bo'lmadi bor. Подарка qil. Black bo'lib, in red demoqchi edim, black bo'lib. Man вообще Lekin shokman. bak- Tug'ilgan kunim emas-ku, prank qilyapsizlar deb Yo'q, o'yladim. rostdan. Tug'ilgan kuninggacha chidolmayman dedi-da. Mana, man chidolmayman dedim, xafa bo'lyapti dedim. Planlarni ham Manchi buni ololmayotganimdan emas, olardim. Kecha pullarni qaytarib berdi. Bo'ldi.